Xorazmda kelinga boy kerak emas degan ayib qo'yib, uni videoga olgan, sha'nini toptab sazoyi qilgan kuyovning qarindosh urug'lari ustidan Xorazm viloyati IIB surishtiruv o'tkazmoqda. Voqea 7-oktyabr kechki soat 00:00 atrofida Urgan shahrida sodir bo'lgan. Yangaroq tumanining Gulobod qishlog'ida istiqomat qiluvchi 20 yoshli Xurshida sentyabr oyi oxirida 28 yoshli Urganchlik muqaddam zo'rlash jinoyati bilan jazo o'tab chiqqan Bunyod ismli yigitga unashtiriladi. To'y juda tezlashib ketdi. Kuyov tomon kelinni, qiz tomon kuyovni surishtirishga ulgurmaydi. Sentyabr oyi oxirida tomonlar topishgan bo'lsa, 7-oktyabrda to'y belgilanadi. Kuyov Bunyod nomusga tegish aybi bilan qamoqda o'tirib chiqqan. Kelin esa bundan kech xabar topadi. Ammo baribir to'yni to'xtatmaydi. To'y Urgan shahridagi to'yxonalardan birida bo'ladi. Marosimlar tugagach, kelin kuyov chimildiqqa kirishgan. Bunda kelin tomonidan ikki kelin yanga o'zbekchilik milliy odatlariga ko'ra guvohlikka qolgan. Kuyov kelin yangalarga qizning bokira chiqmaganini aytadi va o'zining qarindosh urug'larini chaqiradi. Kuyovning ammalari, xolasi, ikki yangasi, otasi, onasi va akasi ishtirokida kelin taqqirlanib so'roq qilinadi. Bunda kuyovning yangasi voqeani videoga olgan. Videoda yangalardan birining qo'liga rezina qo'lqop kiyib kelinning jinsiy a'zosini tekshirayotgani aks etgan. Voqea joyiga zo'rlik bilan olib kelingan quda taraf shantaj bilan yuzma-yuz qolganini gapirdi. Kuyov tomon to'yni shunchaki pul undirib olish uchun qilgan bo'lsa kerak, dedi kelinning o'gay otasi Nuriddin Rahimov. Barchasi aqlga sig'mas ishlar. Ular hammasini oldindan uyushtirgani aniq. Yarim kechada kimning uyida tibbiy qo'lqop bo'ladi? U ham mayli, ammo bu holatni internetga chiqarib, butun xorazmliklarni sharmanda qildi. Menga hatto Turkiyadan qo'ng'iroq bo'lyapti. Yomon ish bo'libdi. Nima yordam kerak deb. Videoga olinib, qizga har xil tuhmatlar uyushtirilgan, tahqirlangan va hamma narsa kelinning bo'yniga qo'yilgach, o'gay otaga telefon qilingan. Kuyovning otasi, akasi, amaki va pochchalari o'gay ota bilan erkakcha gaplashib olmoqchi bo'lishgan. O'gay otaning aytishicha, kuyov tomon bir oyda 50 million pulni tayyorlab qo'y. Bermasang uyingni yoqaman degan bosim o'tkazgan. Kuyov tomon mazkur holatda zo'ravonlik va tahqirlash holati borligini bila turib videoga olganligi, kelinni tahqirlagani va unga tuhmat qilganligi uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 189 va jinoyat kodeksining 130 moddalari bilan javobgarlikka tortilishi zarur. O'gay otaga qilingan popsa kuch ishlatish holati darajasi o'rganilib, unga ham chora ko'rilishi kerak, deydi toshkentlik huquqshunos. Xorazm viloyati IIB mulozimi tez orada bu videoga olish marosimini amalga oshirganlarga qonuniy chora ko'rilishini bildirdi. Hozir tergov ishlari ketayotganini ma'lum qildi.